Ha, uka. Meni ham Makkaga olib ketasanmi? Ha, men onamni olib boraman jannatga, Makkaga. Men onamni olib boraman, yayov boraman. Men onamni yayov boraman. Yayov boraman jannatga onamni. Ona, ona. Ho, ho. Makkaga qachon boramiz? Ketdikmi Makkaga? Biz Makkaga bormaymiz, bolam. Sog'lig'im ko'tarmaydi meni. Uni ustiga yayov qanday boramiz axir? Ha, Samir aytdi-ku, bir odam onasini Makkaga yayov boribdi. Bolam. Bir odam. Bolam, Makka degani juda ham olisda. Sen bugun bozorga borib kelding-ku. O'sha bozorga 1000 marta borib kelgandek. Undan ko'ra bu pullarni qishloqdagi muhtoj oilalarga tarqatamiz, ma'qulmi? Samir onasini olib boradi-da Makkaga. Biz ham yayov boraveramiz. Samir seni aldagan. Ha, aldagani yo'q, aldash gunoh, ona, aldash gunoh, aldash. Bo'ldi. Necha martalab aytish kerak senga? Voy. Voy bolam. Nega turib olding? Endi tahajjud namozini vaqti bo'ldi. Tur, kirib uxla. Ona? Ha? Men sizsiz jannatda nima qilaman jannatda? Menga Samir aytdi-da, kim onasini Makkaga olib borsa, jannatga kiradi dedi, jannatga. Onasi jannatga kiradi, Samir aytdi. Yaxshi. Yur. Tunda uxlash kerak, bolam. Meni qiynamagandek tur, uyga kirib yotib uxla, tur. Qiynamay. Qiynamay. Yo'q. Qiynamay. Yur. Ay. Yaxshimisiz? Rahmat. Hoji aka qanilar? Rayhon opa, bu 4000 so'm pensiyani. Nima qilasiz? Yangi ish boshlabsizlar-ku. Qanaqa ish? Hajga boramiz deb qo'yni qimmat sotish. Ha? Meni buzog'imni ham sotib bermaysizmi? Nima deb valdirayapsan? Qani? Qay biringni soppa-sog' o'g'ling Makkaga olib boraman deyapti, ha? Makkaga deydi. Sizlarga faqat masxara qilish bo'lsa bo'ldi. Ha, endi rost gapirish kerak-da. Hajga boramiz deb odamlarning cho'ntagini quritmay. Kim yolg'on gapirdi?